Assalomu alaykum avtoliydi obunachilari. Barchangiz omonmisiz? Mana eski yilning ham tugashiga daqiqalar, soniyalar va kunlar qolmoqda. Barchangizni kirib kelyapgan 2021-yil bilan avtoliydi nomidan va kollektivimiz Namangan Hyundai avtosaloni jamoasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. 2020-yil ham o'zining qaysidir qaysarliklari bilan ham yakun topmoqda. Barchangizga 2021-yilda 2020-yilda ushalmagan orzularingiz ushalib qolishiga va armoningiz bo'lmasligiga, farzandlaringiz baxtingizga sog' bo'lishini va ota-onangizni umrlari uzoq, rizqlari baland bo'lishiga, doim baxtli kunlaringizda guvohlari bo'lishiga biz tilakdoshmiz. Eng asosiysi 2021-yil, 2022-yil davomiy bizni kuzatishni to'xtatmang. Barchangiz bilan omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Yana bir bor yangi yil muborak. Hurmatli obunachilarim, bizni xabarimiz bor. San'at avtomobili uchun avtosalon tomonidan aksiya e'lon qilingan. Bu qanday aksiya degan savol tug'iladi. Albatta, siz 50% ni to'lovni amalga oshirib, 50% ni 13 oyga bo'lib to'lash uchun xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu aksiya bo'yicha to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta biz bilan bog'laning. Bugun biz sizga qisqacha san'atning eng oxirgi 6-chi komplektatsiyasi haqida gapirib o'tmoqchimiz. Demak, bizda syomkalarimizni kuzatgan bo'lsangiz, san'at avtomobilining 400 millionlik narx ostidagi 4-chi komplektatsiyasi haqida gap borgan edi. U komplektatsiya bilan bu komplektatsiyaning farqini tushuntirib o'tmoqchiman. Demak, bizda eng oxirgisi juda ham mijozlarimiz tomonidan ko'p so'rab o'tiladigan san'atning 6-chi komplektatsiyasi, ya'ni panorama tomi bilan boshqa avtomobillardan, o'sha san'at avtomobilini boshqa turlardan farqlanadigan 6-chi komplektatsiyamiz bu 448 million narx ostida bo'ladi. 50% ni to'lovni amalga oshiring va 50% ni 13 oyga bo'lib to'lash uchun xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Sizdan hujjatlardan faqat fuqarolik pasportini so'raymiz. Hurmatli obunachim, albatta obuna bo'lishni unutmang. Bizni kuzatayotganlar juda ham men xafa bo'lyapman. Sizdan sababi bizni promotorlarimiz juda ham ko'p soni, lekin obuna bo'lmayapsiz. Albatta obuna bo'ling. Sizga innomarkalarning eng muhim yangiliklarini berib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang. Eng asosiysi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. 6-chi komplektatsiyamiz ham 5-chi va 4-chi komplektatsiyalarimizdan ozgina farq qiladi. Demak, bizda motor qismi, ot kuchi, balonlarimiz, salon qismimizdagi ba'zi bir funksiyalar deyarli bir xil. Eng asosiy katta farqlarni aytib o'taman va avtomobil bo'yicha alohida syomka rolikni qo'yamiz. Demak, bizda farqlanadi bu proyeksiya deb ataladi. Avtomobilimizni oldi qismi torpeda qismida joylashgan, yurgan kilometrimizni, tezligimizni ko'rsatib turadi. Demak, bu oldi oynaklarimizga avtomatik tarzda chiqarib berib turadi. Eng asosiysi mana bunday chiroyli panorama tomlarimiz mavjud bo'ladi. Deyarli shu ikkita narsasi bilan 4-chi va 5-chi komplektatsiyalardan farq qiladi. 5-chi komplektatsiyamizda panorama tomi bilan farq qilsa, 4-chi komplektatsiyamizda mana bunday proyeksiya va panorama tomlari bo'lmaydi. Demak, narxlarimiz mana bunday o'rtoqlar. 400 million 4-chi komplektatsiyasi, 438 million bu 5-chi komplektatsiya, 6-chisi 448 million bo'ladi. Demak, bizda siz murojaat qiling, 3-chi komplektatsiyadan boshlab barcha avtomobillar mavjud, ranglarini iloji boricha qilib beramiz. Esingizdan chiqarmang, inomarkalar uchun rangli ranglar ko'proq yarashgan.
Qadirdonim, omon bo'ling. Bugunga shu edi. Sizni g'oyibona sevib qoluvchi Sevara Ismailova bo'ldi. Eng asosiysi obuna bo'lishni va podelitsiya qilishni unutmang. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Omon bo'ling.